Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun biz barchamiz uchun juda dolzarb bo'lgan bitta masalaga bag'ishlangan bir suhbat o'tkazishni niyat qildik. U ham bo'lsa yod tanqisligi mavzusi. Yod tanqisligi bu patologik holat va aynan o'sha qalqonsimon bezdagi faoliyatni buzilishi bilan bog'liq holatda yuzaga keladigan jarayon hisoblanadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda 130 dan ko'proq mamlakatlarda yod tanqisligi mavjud. Demak, ular iste'mol qiladigan mahsulotlarda yod miqdori yetarli emas. Shu nuqtai nazardan aynan mana shu hududlarda yod tanqisligi bilan bog'liq muammolar yuzaga kelishi mumkinligi e'tirof etilgan. Hozirgi paytda yer yuzini dünyanın 3'ten 1 kısmında bu muamma mavcud olup 740 milyondan köprak ahalıda yod tanqisligi bilan bağlıq boqaq kasalligi var. 50 milyondan köprak ahalıda miya distrofiyası bilan bağlıq aqli zayıflik kuzatlayıbdi. Siz bilan biz bilişimiz kereği bugün bir cihat şu ki biz organizmga yeterli miqdorda yod yetkazıp bermasakan biz demek organizmdagi bo'layotgan jarayonlarda ciddi o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Akademik Yolqin Xolmatovich Turaqulov nomidagi institut taqdim etgan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, hozir respublikada aholini o'sha yod mikroelementini iste'mol qilish darajasi o'rtacha 32-64 mikrogramni tashkil etyapti. Aslida esa bu miqdor 150-200 mikrogramni tashkil etish kerak. Agar aniqroq raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, chaqaloqlar bir kunda 50 mikrogram, 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'lganlar 90 mikrogram, 77 yoshdan 10 yoshgacha bo'lganlar 120 mikrogram va o'smirlar va kattalar 150 mikrogram. Homilador ayollar esa 200-300 mikrogram miqdorida bir kunda yod qabul qilishi kerak. Demak, aynan mana shu yod moddasini yetishmasligi natijasida endemik bo'qoq kasalligi, kretinizm, aqli zaiflik, perinatal va chaqaloqlar o'limi ko'rsatkichlari ancha salbiy tomonga o'zgarishi mumkin. Endi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini e'tirof etishiga qaraydigan bo'lsak, yod tanqisligi bilan bog'liq jarayon aynan aqli zaiflikda asosiy qismini tashkil etishi qayta-qayta e'tirof etilyapti. Albatta, respublikamizda yod tanqisligi bilan bog'liq muammolarni hal qilish uchun bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Shu bilan birgalikda mana shu amalga oshirilayotgan ishlarni bir e'tirof etish orqali yana bir jihatlarga bir e'tiborni qaratmoqchimiz. Buni qarangki, dunyo hamjamiyatida 96 dan ko'proq davlatlarda tuzni yodlash orqali aholini aynan yodga bo'lgan ehtiyojini qondirish asosiy bir usul sifatida, asosiy bir yechim sifatida tanlab olingan. Endi qayerdagi yod miqdori kam bo'ladigan bo'lsa, hatto ularda bir aqliy zaiflik kuzatilmagan taqdirda ham intellektual salohiyatda suskashlik, pasayish kuzatilishi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan e'tirof etilgan. O'zbekiston Respublikasida yod tanqisligi kasalliklarini profilaktikasi to'g'risida 2007 yilda qabul qilingan qonun va 2022 yilda qabul qilingan prezidentimiz qarori bor. Aynan mana shunga, mana shu hujjatlarga muvofiq O'zbekiston sharoitida yodlarni, tuzni yodlash orqali aholi ehtiyojini qondirish ishlari amalga oshiriladi. Hozirgi kunda respublikada 102 ta yodlangan osh tuzini ishlab chiqarish va tayyor mahsulotlarni qadoqlash bilan shug'ullanadigan muassasalar mavjud bo'lib, ularni o'rganish barobarida ishlab chiqarilayotgan, qadoqlanayotgan tuz tarkibida yodning miqdori yetarli miqdorda emasligi aniqlandi.
Xüsusən Andijan vilayətinin Andijan tumanı, Samara, Salt qrup cəmaəsindən 4,8 tonna. Farğana vilayəti, Marğılan şəhər, Marğılan elit tuz məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 2 tonna. Toshkent vilayəti, Zəngəzur tumanı Pakiza tuz savda məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 2 tonna. Surxandaryo vilayəti, Şerabat tumanındaki Çarbağ Bərəkəli tuz məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 15,5 tonna. Uluqbek Cavliyev ailəvi karxanasından 10 tonna. Emin Ağa xüsusi karxanasından 10 tonna. Müştəri Banu Nilüfar Fayz xüsusi karxanasından 2 tonna. Aqtaş Xurşid Fayz ailəvi karxanadan 2,5 tonna. Çarbağ Şerabat tuz məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 2,6 tonna. Toshkent şəhər Almazar tumanındaki tatlı tuz məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 2 tonna. Eko Kristal məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 7 tonna. Yana Yunusabad tumanında Tiger Trade məsuliyyəti çəkilən cəmiyyətdən 4,1 tonna. Ümumi qılıb agenda 70 tonna tuz tərkibində yod miqdarı kəm ya umuman yox bolganlığı üçün qaytadan yodlaş üçün qaytarılgan. Bundan görünüb turdu ki biz istimal qılayotgan, yani bizi istimalımız üçün yetkazı berilayotgan tuz mahsulotlardagi yod miqdarı kəm. Endi siz bilan biz yaxşı bilamiz, en qulay yodni qabul qilish vositamiz bu tuz. Tuzni aytaylik o'rtacha biz bir choy qashiq bir kunda iste'mol qilish ehtimolimizni nazarga oladigan bo'lsak, agar u to'liq yodlangan bo'lsa, u holda biz ehtiyojni 73% ga qondirishimiz mumkin bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, tuz xarid qilish jarayonida uni yodlanganligiga ishonch hosil qiling va aynan tuzlang yodlangan tuz iste'mol qilish orqali jiddiy bir kasalliklarni oldini olish mumkinligini zinhor unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat.